Assalomu alaykum. Qanchadan ekan bular? 17 beryapti. 17 ming so'mdan. Necha yoshga tushadi? 4 yoshgacha tushaveradi. 4 yoshgacha tushaveradi. 17 ming so'mdan расцветка larni ko'raverasizlar. Bunisi qancha dedingiz? 18 mingmi? Yo 17 mingmi? Bir xil hammasi. 17 ming? Aha. 17 ming so'mdan. Necha yosh? Bu ham shunaqa. 3-4 yosh, 17 ming so'mdan. Bular qancha edi? 15 ming. 15 ming so'mdan. 1-2 yoshmi bular? 1-2 yosh, a? Mo'lachi, Bo'ston anu dini. Bular 15 ming. 15 ming so'mdan ularimiz 2-3 yoshmi ular? 3 yoshga tushaveradi standart. Mana ko'raverasizlar, o'ta ko'p mahsulotlari. Nomer nechi? Telefon nomer qo'yaveramiz. Ha, 50 ming. 50 444 46 76 do'stlar. Boboshbey bozori, Qo'qon shahri, Uchko'prik tumani Boboshbey bozori yakshanba, chorshanba kunlari ertalab 5 da ochilib, 10-11 gacha savdo bo'lyapti do'stlar. Bemalol kelaverasizlar yo pachka olmoqchi bo'lsalaring, bitta buloy olsalaring, mana shunaqa undan bundan qilib расцветка, 12 viloyatga доставка xizmatlari bor. 7 xil, 8 xil расцветка lari bor har bittasi mahsulotlarimizda do'stlar. Faqat pachka olmoqchi bo'lganlar telefon qilsin ertalab 8 dan kechki 5 gacha do'stlar. Bor, cheklab aynitlar.